Kogon tumanida jami 2122 gektar aholi tomorqasi mavjud bo'lib, undan samarali foydalanish bo'yicha tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan imkoniyatlar ko'lami kengaytirilmoqda. Hozir shu haqda. Yurtimizda tomorqa xo'jaligini rivojlantirish orqali 3ta muhim masalaga yechim topilmoqda. Eng avvalo, aholi o'z ekin yerdan olayotgan mahsuloti bilan dasturxonini to'kin qilib, uning ortiqchasini bozorga chiqarmoqda. Natijada bozorlarda qishloq xo'jaligi mahsulotlarining sezilarli darajada arzonligi ta'minlanyapti. Bundan tashqari qishloqda bandlik muammolari ham bartaraf bo'lmoqda. Mavzuni Kogon tumani misolida davom ettiradigan bo'lsak, bu yerda 1700 dan ortiq xonadonda ixcham issiqxona mavjud. Tumandagi Tutkunda mahallasida istiqomat qiluvchi Bahodir aka Jo'rayev 05 gektar maydondagi issiqxonasida ertangi pomidor yetishtirmoqda. Yer egasining har bir agrotexnik tadbirni sifatli amalga oshirish evaziga pomidordan barakali hosil kutilmoqda. Men 5 yildan buyon issiqxona sharoitida dehqonchilik qilib kelaman. Bundan tashqari yana 2-3 joyda ochiq maydonda kartoshka ekkanman. Uzumlarim bor. Odam shuni yer bilan tillashib mehnat qilib tursa, hech vaqt kam bo'lmaydi. Hamma narsasi dehqonchilikka to'kin sochin bo'ladi. Mana issiqxonamda hozir podryadga navoni yetishtirganman. 20 kundan keyin u qizarishni boshlaydi o'zi. 5 tonna hosil yetishtirib olaman jilamga. Albatta, intilgan, harakat qilgan qolaversa, yerga mehr bergan odamga ona zamin ham o'z saxovatini ayamaydi. Tuman fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan berilgan ma'lumotlarga qaraganda tumanimizda jami 2122 gektar aholi tomorqalari mavjud. Shundan issiqxona bilan shug'ullanadigan 1734 ta fuqaro issiqxona bilan shug'ullanadi. Biz ana shu tomorqadan samarali foydalanish uchun bir qancha qo'limizdan keladigan fermerlar kengashi tomonidan kerakli maslahatlarni, imtiyozli kreditlarni aholiga berib, shu ko'proq aholini daromadini oshirib, foydasini ko'paytirish masalasida bir qancha ishlarni olib bormoqdamiz. Xullas, tomorqadan foydalanish madaniyatini oshirish yuzasidan Kogon tumanida mavjud barcha imkoniyatlar ishga solinmoqda.